Assalomu alaykum, qadrli Denovuz Biogumus kanali obunachilari. Bugun 2021 yilning 19 aprel sanasi bo'lib, o'tgan safargi videolarimda men sizlarga yangi bioreaktorimga 1 kvadrat metr Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarini yoyganimni aytib o'tgan edim. Bugun oradan 2 kun vaqt o'tib, chuvalchanglarimiz yangi ozuqaga tushdimi yo'qmi shuni bilish maqsadida tekshirmoqchimiz. Va bu jarayonda sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Substratamizda deyarli chuvalchanglar qolmagan. Bitta, ikkita chuvalchanglar. Bitta, ikkita chuvalchanglar qolishibdi. Chuvalchanglarimizni ko'rgan edingiz. Zichligi juda ham yuqori edi. O'zi tushishni boshlashibdi. Oradan 2 kun vaqt o'tgan bo'lsa ham. Mana tushmasdan qolgan chuvalchanglarimiz. Deyarli chuvalchanglar qolmabdi substratamizda. Endi yangi ozuqaga tushibdimi yo'qmi buni tekshirib ko'ramiz. Yon atroflarga tarqalishibdimi? Mana qadrli obunachilar, o'zi chuvalchanglar yon atroflarga tarqalib boshlashibdi. Mana qadrli obunachilar, chuvalchanglarimiz har tomonga tarqalishni boshlashibdi. Bu yerlarga ham tarqalishib boshlashibdi. Chuvalchanglarimiz juftlashishni ham o'zi boshlashibdi, mana ko'rib turibsiz. Demak, mana chuvalchanglarimiz mana bu yerlarga ham yurishibdi. Demak, chuvalchanglarimiz o'zi tarqalishib olishibdi. Qadrli obunachilar, ko'rib turganingizdek, chuvalchanglar har tomonga tarqalishib olishibdi. Va sizlarga oldingi videoyimda ko'rsatib o'tganimdek, birinchi va ikkinchi bioreaktorlarimni qo'shib ham yubordim va endi bu eski substratasini yoyib, chuvalchanglarga ustidan qalin qilib somonni to'shab, qulay sharoit yaratib qo'yamiz. Denovuz Biogumus kanaliga a'zo bo'ling. Videoyimiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosishni unutmang. Xayr, sog' salomat bo'ling.